gaplashyapsizlar? Kristal haqida gaplashyapti. Kristal? Bilmiyor deyapsan. Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz mehmonlar hamda teletomoshabinlar. Sizlar bilan do'konlar shousi ko'rish turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Mana shunday ko'taringi kayfiyati tushurmagan holda do'konlar shousini boshlaymiz. Assalomu alaykum aziz muxlislar. Bugun biz uchrashuv filmidan musiqali chiqishlar qilib kelganmiz. Guldiroz qarsagilar bilan boshladik. Şimdi tilletçileri tillerinin sel tüm galaktı. Kaçan tilge kirseler nimi bölgelerini özlere ayeti verebilir. Siz hamcur bulin ardağımızga mihman bulup gülün kışlağımızga bir kilip gidin kışlağımızga İş ko, bilesem mi? Şu usta günge barıp gelemen diye niyetim yok emez. May, razı mı? Razı mı? Ana yurtning bag'ridan zualasi Toshkent piyolasi Men sizni rashk qilsam ranjimang Ko'zlarim yosh yutib qo'ymaydi Qovasi xuddi hikayin nolasiga o'xshaydi-ya Maskara was. Mini shopperim. Endi bola bo'lgandan keyin yurishadi, so'kishadi, yarashadi. Tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo pa' dar la alegría y cosa buena. Dale tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Macarón. Kendimde opasım var. Bechora ancha vaqtidan beri o'sal yotibdi. Bunga ham bir kiyimlik girbishin atres bilan bir jimpir. Yig'latma. Sen nechinchi kelsan? Oyog'im 42. Endi Egnem, el. Sizge yadanıma gerek. Bir karış tıl kerey mi? Mange bata maşina gerek. Kuzularge mahtanışım derek. Hamasa da kaptiva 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 maşina bar. Samolot. Traktor, ekskavator, kerak emasmi?
Sabası var ki. Belki az farklı gibi moşkide girildi. Azizlar, bugungi ovqatdagi shahzodani o'zgacha kutib olishga qaror qildik. Bizning mehmonimiz umuman nima bo'lishidan xabari yo'q. Shuni inobatga olgan holda uni ozgina qo'llab-quvvatlang. Biz boshladik. Kutib oling. Bugungi ovqatdagi shahzodamiz. Ayollarda qorin ortiqcha vazn hisoblanadi. Erkaklarda qorin nima hisoblanadi? Erkaklarda qorin bu obro hisoblanadi. Menda obro yo'q lekin. Savol. Uyda meni quyoshim deb chaqirishadi. Nimaga? Chunki hali xotinjon deb chaqiradigani bo'lmasa kerak. Noto'g'ri. Chunki men kechalari yo'qolib qolaman. Fanda odamning paydo bo'lishining ikkita nazariyasi bor. Birinchisi evolyutsiya oqibati, ikkinchisi esa koinotdir. Savol. Siz qaysi birini tanlaysiz? Kim bu? Buxgalteringizmi? Noto'g'ri javob. Aslida erkaklar maymun evolyutsiyasidan paydo bo'lgan. Qizlar esa koinotdan. Yigit sevganini qizim deydi. Savol. Nega qizlar yigitlarni o'g'lim demaydi? Chunki ularning eri yo'q. Bo'ldi, topa olmadim. Javob berishga majbursiz. Erkak kishi oshqozoni bilan sevadi deyishadi. Bitta erkak sevish uchun qancha ovqat yeyish kerak? Bitta erkak sevish uchun faqat ovqat yeyish kerak emas. To'g'ri. Qozonda 4 ta quloqi bor. Odamda 2 ta. Devorda nechta quloqi bor? Hozir bu yerdagi devorning quloqi 5 ta. Savol. Biz bilamiz, erkak kishi birinchi paydo bo'lgan. Erkak kishining qovurg'asidan ayol kishi paydo bo'lgan. Agar ayol kishi birinchi paydo bo'lsa, ayol kishining qaysi a'zosidan erkak kishi paydo bo'ladi? Yuragidan. Alisher aka.
Kızlar semirip ketyapti. Erkekler nimaga qiltiqlashib ketyapti. Ko'proq ovqat berish kerak-da erkaklarga ham. Vaqti deyil ovqat. Инзира, мен башта айттым, булмайды бу нәрсә дип. Торы актёрлар, режиссёрлар импровизациясыдан мында күрәйлекбез. Мен ха торы җавап бердем һәммәсегә. Һәммәсегә торы җавап тапты. Һәммә кыла алды, һәммә әлбәттә. Юк, мен хоп, нимә юттым хәзер? Хәзер яна шарт бирәбез. Келе импровизация кып көрәбез, шу актёрскиләрне тикшерип көрәбез. Бахарахан, сез нихан була калы, нихан. Сез нихан? Бу шунчаки роль һәммә белады. Сез Amir. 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 Ha. Lekin qani, bo'l tursangiz bo'ladi Alisher aka, bo'ldi. Ha. Ketdik. Bo'ldi, bo'ladi. Biz ham qo'shtiramiz ozgina. Lekin Nihan, siz ozgina shamollagan bo'lasiz. Ana. Ha, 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 tushundim. Mayli, xo'p, sovqatasi shamollagan bo'lasiz. Qizlar sizlar xohlagan rolga chiqib yurasizlar. Aha. Bu umuman mana butunlay improvizatsiya, shuning uchun ko'proq qo'llab-quvvatlanglar. Keling Bahor, chiq keling. O'rtaroq, o'rtaroq. Xotinjon. Xotinjon. Amir, iltimos gapirma. Ko'nglim ayniydi hozir. Bilaman. Mendan allergiyang bor. Lekin na iloj. Amir, bu yerda nima qilyapsan? O, Zaynab. Yoningdagi kim? Bebola olishi mumkin, mening kamolim bor. U meni sevadi. Albatta, albatta. Lekin orqamda yuribdi. Hammasini tushuntirib berasanmi yoki? Yoki. Uni o'ldiraman. Kimmi? Nihonni. Nihonnimi? O'zi o'lay deb turibdi-yu, buni o'ldirish shart emas. Amir. O, Kamol Soydari. Adashding. Ha-ha. Shunchaki ko'p o'zgarib ketganman. Nihon baribir mening yonimdan ketmaslikni xohlaydi. Men bilan qolishni xohlaydi. Men bilan qolishni u xohlaydi. U. U men emas. Qo'yil, qo'yil. Alisher aka, hamma qarsak tinmay chaldi sizga. Nimalar bo'lyapti? Qizlar gapirsa qarsak yo'q. Alisher uzoq gapirsa qarsaklar. Ya Amir gapirganday bo'ldi. Amir eshitdi. Alisher aka chaqiribmi, mana shunaqa uyalib qolasizlar deb, lekin aslida yo'q qizlar, sizlar ham yaxshi. Bilasizmi, Alisher Uzoqov ham rejissyor, ham aktyor, ham san'atkor, hamda prodyuser, shoumen. Yana nima qilib ketdi bilasizmi? Nima? Ha, sharhlovchi, futbol sharhlovchi. Mana shu joyda Jahongir Polshonovga bitta salom yo'llanglar. Ha, qop ketdingiz. Shu qolmagan. Qop ketdingiz, Jahongir aka. Sharhlovchilarni ham hozir sinab ko'ramiz. Keling, yana bitta improvizatsiya beramiz. Alisher aka, siz bilan improvizatsiya qilib ko'ramiz. Xullas. Hop. Tasavvur qilinglar, sharhlovchilar bir xil ikkita o'tirishadi, to'g'rimi? Ikkita o'tirishadi. Tasavvur qiling, sharhlovchining biri ayol kishi bo'lgani qanday bo'lardi? G'alati bo'ladi lekin. Tasavvur qilib ko'ramiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum futbol muxlislari. Bugun 3 ta jamoa kuch birlashmoqda, ya'ni Navbahor, Real hamda Madrid o'yinchilari. Qanaqasiga 3 ta?
Navbahor, Real va Madrid o'yinchilari. Real va Madrid emas, Real Madrid jamoasi Navbahor jamoasiga qarshi bugun 2 Osiyo Chempionlar Ligasining g'olibi Namanganning Navbahor jamoasi hamda Yevropa Chempionlar Ligasining g'olibi Real Madrid jamoasi bugun Real Madrid jamoasi bugun o'rtoqlik dugonalik uchrashuvini o'tkazishdi. Dugonalik uchrashuvi. Topqanidir bir kishini erkak kishini, u erkak kishi qanidir boshqa erkak kishiga jo'natdi, u erkak kishi qanidir jigalarga erkak kishiga jo'natdi, u jigalarga kishi qanidir shapkasi bor erkak kishiga jo'natdi, nimaga shapkani o'ynatdi bilmayman, u shapkasi bor erkak chiqaradi, shortini o'ynatgan erkak kishiga jo'natdi va top o'zidan o'zi boshqa yerga ketyapti va top Navbahor o'yinchisida, Navbahor o'yinchisida Ronaldo topni olib qo'ydi. Ronaldo topni olib qo'ydi, Ronaldo zarbalar orqali darvoza tomon bormoqda, top Ronaldo. Indira Ronaldo Juventusga o'tib ketgan. Realda Ronaldo qolmagan hozir. Sizning xayolingizda qolib ketgan u Ronaldo. Aslida u Navbahor o'yinchisi ekan Ronaldo emas, u Alisher Uzoqov. Alisher Uzoqov darvoza tomon bormoqda va Alisher Uzoqov o'z futbolkasini yechdi. Ha, azizlar, undan oldin gol bo'lib o'tgandi. Qarang, ko'cha sovuq, nimaga bular shortchida o'ynashyapti? Siz xavotir olasiz, bular. Ko'rayapsiz, bir tarafdan bularni ancha muchasi hali. Men bildim. Hozir chegirmalar ketyapti-ku, yozgi kiyimlarga o'shancha shunaqa o'ynashyapti. Olqishlaringiz. Ham aktyor, ham rejissyor, ham shoumen, hamda Instagram qiroli, hamda dugonalar shouni kelib, improvizatsiyani yuqori darajada bajargan inson, futbol sharhlovchisi, umuman juda ham qalbi toza, nurli inson Alisher Uzoqov. Bugun mehmonimiz azizlar. Alisher aka, katta rahmat. Shundoq qo'yib yubormaymiz. Boya sovg'a so'radingiz, sovg'amiz bor. Bizning familiyalarimizdan. Salom. Uyda olib keldingizmi? Bu kir yuvish uskunalarimi? Albatta, albatta. Kristal savdo belgisidan. Endi sizlar uyda kir yuvmaysizlar-da, menimcha 1-2 oy. Yaxshi, yaxshi. Hazil bo'lyapti. Bunga qarsakchalinglar. Lekin bu sovg'ani aslida ayolingizga olib berasiz, chunki bizning show eng zo'r. Nimaga eng zo'r? Chunki bizlarda asosan qizlar ishtirok etishadi. Rahmat. Alisher aka, tilaklaringiz dugonalar showiga. Tilaklarim albatta dugonalar showda juda ayrim bir ko'rsatuvlarga yetmaydigan faiz bor. Mana shu faiz sizlarni hech qachon tark etmasin. Rahmat. Sog' bo'linglar, rahmat. Rahmat. Aziz tomoshabinlar, bugun ko'rdingiz qizlarimiz juda ham go'zal. Shu fursatdan foydalanib, Yilamor magaziniga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Biz yumoristik jamoa emas, balki vokal instrumental ansambl tuzmoqchi bo'lgandik. Tasavvur qilinga, agar shunday qo'shiqchilar guruhi bo'lganimizda qanday bo'lardi? Demak, kutib oling, dugonalar band guruhi. Qizlar, men bu ko'rsatuvni ko'rdim. Futbolchilarni chaqirishgan ekan, faqat Genrix gapirdi. Qolganlar esa chiyib o'tirdi. U Genrix xuni-kuni men u gapiradi? Men ham ko'rsatuv ko'rdim. Oybek Nigora kelgan ekan, faqat Oybek gapirgan. Voy, Nigora chiroyliroq, muxlis ko'p bo'lsa. To'g'ri. Ha, qizlar, bildim. Bu ko'rsatuvda faqat xuni odam gapirar ekan. Shuning uchun kelishib olamiz. Uchalamizdan qaysi birimiz gapirishi kerak ekanini. Xo'p. Xo'p. To'g'rirog'i ikkalang kelishib olinglar, qaysi biring gapirsa. Seni tanladik, sen gapir. O'zingiz xunusiz. Nima? Menga qara. Menga qara. Yomon ko'raman shu yulduzlar bilan ishlashni. Savol bersang, savolingga javob bermaydi. Gapir desang, gapirmaydi. Jonga tegdi, yulduzlar bilan ishlagim kelmayapti. Assalomu alaykum. Mayli. Qizlar, assalomu alaykum. Bugun bizning tomoshabinlarimizga yangi mehmonlar chaqirdik. Dugonalar band qizlari biz bilan.
Qani marhamat, Bahoraxon, yaxshi keldingizmi? Ishlaringiz yaxshimi? O'zingiz xonasiz. Mayli. Anjelaxon, assalomu alaykum. Eshitamiz sizning gaplaringizni. Qani, qalaysiz, yaxshimisiz? Bu jonli efir. Intizorxon, assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Ey, operator, menga qaranglar. Kim bo'lib keldingiz? Ovozi zo'r degandinglar bu qizlarni. A gapirishni ham bilmaydi-ku. Nimay men gapiraman? U kiyinishini qaranglar, bu chiroy degan narsa haqida biladimi? Voy, seni xatoying deb men nima xunob bo'lib qoldim? Gapirib yubordim. Meni xatoyim emas, tabiatning xatosi de. Mayli, mayli. Mayli qizlar, kelinglar, urushmanglar. Sizlarga savollarim juda ko'p. Shularga javob bersanglar bo'ldi. Sizlarni qo'yib yuboraman. Marhamat, shu muxlislarimizga juda qiziq. Qanday yangiliklar bor ijodingizda, marhamat? Kim javob beradi? Mayli, mayli. Bilasizmi, bizning qizlarimiz juda kamtar, odobli. Keyingi savol. Ko'p kino yulduzlar sizning ashurlaringizni o'g'irlangan deyishadi. Ha, ha, ha. Siz ashurlarni o'g'irlarkan esiz. Ha, albatta, albatta. Siz ashurlarni o'g'irlab aytarkansiz. Ha, yo'q! Yo'q! Buni bo'lsa bo'ling. Lekin unaqa tuhmatlarga chidolmayman. Hech kim hech qat narsani o'g'irlagani yo'q. O'zimiz ijod qilamiz. Ana, Anjelaxon. Ashurlaringizning matnini kim yozadi? Albatta men yozaman. She'rlar yozaman, ilhomlar keladi, o'zim yozaman. Aytingchi, Anjelaxon, ashurlaringizni kim bastalaydi? Albatta, ashurlarni ham o'zim bastalayman. O'zim aranjirovka qilaman. Shunday bastalab ilhomlar keladi, o'z qo'llarim bilan bastalab tashlayman. Yolg'on gapirma. Yolg'on gapir. Yolg'onga men chidamayman. Guruhda ikkalasi xunuk ekanligini tan oldi. Guruhda eng chiroylisi o'zimman. O'r! Chiroyli bo'lib aqlsiz bo'lgandan ko'ra aqlsiz bo'lib xunuk bo'lgan yaxshi, aqlli bo'lib. Ha, kim aytdi aqlsiz deb? Voy qizlar, amma sizlarni odobli desam. Ey, to'xtab turing. Kelinglar, ikki qarich, uch qarich ekan-ku. Ko'p meni gapirtirmang, chiroyim ketib qoladi, aylanay. Chiroy bo'lsa ketadimi? Voy siz buni menga gapirmang, SMS yozolmaysiz. Yana she'rlar yozganman deysiz. Men yozganman, uxlamay yozganmanman. Esingizdan chiqib qoldimi? Yigitingizga SMS'ingizni o'qib qo'yganmi? Вообще buni yozgansiz. Aziz muxlislar, biz bugun dugonalar bin bilan birga bo'ldik. Ular odobli, aqlli, juda inoq. Ko'p yillardan bilan birga ishlab, bir-birini hurmat qilib ishlashadi. Marhamat, keyingi uchrashuvda, keyingi ko'rsatuvda uchrashguncha. Xayr. Azizlar, dunyoni mehr muruvvat ushlab turar ekan. Bir-birimizga bo'lgan mehr oqibatimiz samimiy bo'lsin. Kimdir opa, kimdir buvi, kimdir singil, bir so'z bilan aytganda ayolimiz. Mana shu mehr oqibatingiz hech qachon sizlarni tark etmasin, yuzingizdan tabassum hech qachon aramasin. Xayr, omon bo'ling. Nima haqida gaplashyapsizlar? Kristal haqida gaplashib o'tdik. Kristal? Meni o'rdak tasa.